Dilshoda T=0 vaqtda charxpalakka o'tirdi. Quyidagi grafik uning aylanish boshlanganidan T soniya o'tgandagi balandligini ko'rsatadi, balandlik metrlarda. Savol quyidagicha: Dilshoda taxminan qancha vaqtda charxpalakni bir marta to'liq aylanib chiqadi? Javobni soniyalarda yozishimiz kerak. Mana bu grafikka e'tibor beramiz. Dilshoda charxpalakka o'tirganida uning dastlabki balandligi yer sathida emas, balki biroz balandroqda edi. Misol uchun, mana bu taxminan 2 metrga to'g'ri keladigan, ya'ni mana bu 1.5 metr bo'lsa, 3 ning yarimi. Demak, undan biroz yuqoriroqdagi nuqtadan aylanish boshlangan edi. Ma'lum bir vaqtdan keyin u yerdan eng katta balandlikkacha ko'tarilgan. Misol uchun, bu 34 metr bo'lsin, mana 33 dan biroz yuqoriroq, demak 34 metrgacha ko'tarilgan. Misol uchun. Va yana uning yerdan balandligi kamaygan va oxirida, ya'ni mana shu siklning oxirida u yana avvalgi balandligiga qaytib tushdi. Ya'ni 2 metr balandlikda degan edik, xuddi o'sha balandlikkacha qaytib tushdi. Bir marta to'liq aylanganini qayerdan bilamiz? U dastlab charxpalakka o'tirganida, deylik, yerdan 2 metr balandlikda bo'lgan bo'lsa, bir marta to'liq aylanganida u eng yuqori balandlikka ko'tariladi va yana eng pastki nuqtasiga, avvalgi nuqtasiga qaytib tushadi. Avvalgi nuqtasiga qaytib tushganida u bir marta to'liq aylangan bo'ladi. Ana shundan biz aytishimiz mumkinki, charxpalakni bir marta to'liq aylanib chiqish uchun sarflangan vaqt grafikda mana bu oraliqda berilgan, ya'ni mana bu yerdan boshlab mana bu yergacha bo'lgan oraliq bir marta to'liq aylanishga mos keladi va u ham bo'lsa 60 soniya ekan. 60 soniya deb mana yozib qo'yamiz. Keyingi savolni o'rganamiz. Shifokor ma'lum muddat Farruxning yuragidagi elektr faollikni kuzatadi. Farruxning yuragida elektr faollik siklik xarakterga ega bo'lib, ya'ni takrorlanuvchi xarakterga ega bo'lib, u har 0.9 soniyada o'z cho'qqisiga erishadi. Agar T vaqtni soniyada, katta Y bilan esa Farruxning yuragidagi elektr faollikni ifodalasa, mana bu Y voltlarda. Quyidagi grafiklardan qaysi biri uni to'g'ri modellashtira oladi? Demak, 4 ta grafik berilgan. Biz asosiy e'tibor beradigan narsamiz har 0.9 sekund vaqt oralig'ida faollik maksimal qiymatga erishishi, ana shunga ko'ra belgilaymiz. Mana bu yerda faollikka e'tibor bersangiz, 1 sekunddan ko'proq oraliq sarflanyapti. Misol uchun 1.1 sekundda takrorlanyapti u, so'ngra keyingisi 2.2 da o'zining maksimum qiymatiga erishadi, keyingisi 3.3 da. Bizda esa takrorlanish davri T 0.9 sekund deb berilgan. Demak, A javob to'g'ri kelmaydi. B javobdagi grafikka e'tibor bersak, bu yerda 2 marta o'zining eng katta, eng yuqori faolligiga erishish vaqti 1.5 sekund bo'lib qolyapti. 1.5 sekundning yarimi 0.75. Demak, bu yerda ham, ya'ni mana bu yerda ham davr, ya'ni takrorlanish davri 0.9 emas, undan kichikroq ekan. Shuning uchun bu javob ham bizga to'g'ri kelmaydi. Mana bunga o'tamiz. D javobni ko'ramiz avval, so'ngra S ni ko'ramiz. D javobda yurak faolligining eng katta, eng yuqori qiymatga erishishi har yarim soniyada bo'lyapti. Ya'ni 1 sekundda 2 marta o'zining maksimum qiymatiga erishgan. Shuning uchun bu ham to'g'ri kelmaydi. Shunda bizda to'g'ri javob sifatida S berilgan. Mana e'tibor bering. Yurak faolligining maksimum qiymatga erishishi 1 sekunddan biroz kamroq vaqtda ro'y bermoqda. Shunda ikkinchi marta faollik maksimumga erishadigan qiymat 1.8 sekundga to'g'ri keladi. Keyingisi 2.7 sekundga to'g'ri keladi. Ana shuning uchun Farruh yuragi faolligini ifodalovchi grafik mana bu S variantda to'g'ri ifodalangan.